Ushbu platformada siz ingliz tilini boshlanish darajadan yuqori darajagacha o'rganishingiz mumkin. Hammaga salom, mening ismim Diyorbek. Bugun siz bilan o'rganadigan grammatika topikimiz EN artikli. Birinchi bo'lib artiklarni bilib olamiz. Artiklik ikki turga bo'linadi: aniq va noaniq artikl. Bugun sizlar bilan noaniq artikl, ya'ni EN artiklini o'rganamiz. Xo'sh, EN artiklini predmet narsa oldidan ishlatamiz. Birinchi ishlatilish EN artiklini biror bir narsa haqida birinchi marta aytayotganimizda ishlatamiz. Ya'ni misol uchun he has a big house. Uni katta uyi bor. Biz u uyini oq qoraligini bilmaymiz, lekin uni uyi borligini bilamiz. Birinchi marta aytayotganimiz uchun biz EN artiklini ishlatamiz. İkinci misalımız a pen, ruchka. Bize ruchka qanaqaligini, kimikiligini bilmaymiz, lekin birinchi marta aytayotganligimiz uchun e artiklini ishlatamiz. EN ikinci ishlatilishi, ya'ni biror bir narsani bir donaligini bildirish uchun ishlatamiz. Misol uchun I have a brother. Mening akam bor. Men akam bir donaligi bo'lgani uchun EN artiklini ishlatolman. EN artikli ya'ni biror bir narsani bir donaligini bildiradi. Üçüncü ishlatilishi jobda, ya'ni kasbimizni aytayotganimizda, aytishimizdan oldin EN artiklini ishlatamiz. Masalan, I am a student. Men studentman. Meni kasbim, ya'ni men studentman. Shuning uchun EN artiklini oldin ishlatolman. For example, he is a teacher. U ustoz. Uni kasbini ifodalash uchun, ya'ni EN artiklini ishlatamiz. Endi hozir hammamizni qiyinga qismini o'rganamiz. EN artiklini qachon qo'yamiz? Qachon EN, qachon EN artiklini qo'yamiz? Bizlar maktab, kollejlarda ko'p ustozlarimiz xato o'rgatishadi. EN artiklini misol uchun unli harflardan oldin qo'yish kerak yoki undosh harflardan oldin E artiklini qo'yish kerak. Noto'g'ri tushuncha. Biz predmet narsani talaffuziga qaraymiz. Masalan, hour, ya'ni soat. Hour bizga tarjima qilayotganimizda hour harfi bilan talaffuz qilamiz. Shuning uchun unga e emas, en artikli qo'yiladi. Keyingi misolimizga qaraymiz. Keyingi misolimiz horse, ya'ni ot. Boshda h harfiga urg'u beramiz. Shuning uchun unga e artikli qo'yiladi. Bugungi darslarimiz shunday iborat edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha goodbye.